Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Bu haftalik istiqlol xabarlari programmamizni ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdullah Yilqin. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, oldindan biz diqqatingizga bu hafta huzuruna sunmoqchi bo'lgan xabarlarimizning asosiy mazmunini tunishtiramiz. Diqqatingizda Tiananmen maydonida portlash yuz berdi mavzuli xabarimiz bo'ldi. Bugun aytgan Xitoy poytaxti Beyjingning Tiananmen maydonida portlash voqeasi yuz bergan bo'lib, Xitoy bu voqea haqida hozirgacha hech qanday bir ma'lumotni, ya'ni qatnash voqeasi yuz berdi degandan boshqa ma'lumotni e'lon qilmadi. Shundaqla Xitoy bilan 10 yil ichida urushimiz mavzuli xabarimiz bo'ldi. Amerika prezidenti Donald Trumpning bosh strategiyachisi Steve Bannon 5 yildan 10 yilgacha bo'lgan shu araliqda Amerikaning Xitoy bilan urush ichida bo'lganligidan qilchilik shubham yo'q ifodasini qo'llanganligi oshkorlandi. Shundaqla Xitoy vatanimizda soxta namoyish uyushtirdi mavzuli xabarimiz bo'ldi. Ekranda sizlar ko'rib turayotgandek, Xitoy doiralari namoyish bilan so'z echish mumkin bo'lmagan vatanimizda atalmış o'zining yerlik xodimlarini va majburlangan shu fuqarolarni to'plab Xitoyni qo'llash namoyishi elib borgan. Bu va buning boshqa xabarlarimizni diqqatingizda bo'ldi. Diqqatinglar ekranimizda bo'lsin. Tiananmen maydonida portlash. Bugun 3 fevral Xitoy poytaxti Beyjingning Tiananmen maydonida cho'ng bir portlash voqeasi yuz berdi. Bu voqea Xitoyning axborotni qattiq qamal qilishiga qaramasdan dunyoga oshkorlanib ketdi. Diktator Xitoyning poytaxti Beyjingdagi eng mashhur Tiananmen maydonida cho'ng bir portlash voqeasi yuz berdi. Bu haqda ijtimoiy uchur vositalarida va chet eldagi to'rbatlarda tarqalgan sinalg'u ko'rinishlarda portlash yuz bergan maydonda 2 mashina o't ichida kuyayotganligi, atrofni ustida qoplab ketganligi, atrofni saqchilar qorshab kishilarni yaqinlashtirmayotganligi ko'rsatilgan film keng tarqaldi. Hozirgacha Xitoy doiralari bu voqea to'g'risida hech qanday uchur tarqatmagan va tushuncha bermagan. Bu voqea 2017-yil 2-oyning 3-kuni juma shu yer vaqti atigan soat 7 atrofida Tiananmen davlatli ko'rgazmaxonaning shimol tarafida yuz bergan. Xitoyning chog'ini mezgilda yuz bergan bu voqea axborot vositalarining qattiq diqqatini tortdi. Biroq hozirgacha Xitoy doiralari bu voqeaning qatnash voqeasi ekanligini e'lon qilmoqda. Bu xabar haqida fikr bayon qilgan bir kishi mundaq yozgan: Tiananmen maydonida Mavzudong muzeyxonasining oldida cho'ng bir portlash yuz berdi. Bu haqda hozirgacha Xitoy doiralari tomonidan rasmiy bir bayonot berilmadi. Bu portlash balkim Xitoy xalqining kommunist diktator Xitoy hokimiyatiga qarshi noroziligini ifodalash maqsadida elib berilgan bir portlatish harakati bo'lishi mumkin. Xitoyning hasharni bekor qilish qarori gumon qo'zg'adi. Xitoy 2017-yil 1-oyning 26-kuni Qashqar viloyatlik partiya va ma'muriy mahkama organ tarafidan 1-nomerli qaror deb e'lon qilingan hasharlarni umumyuzlik tugatganligiga aloqador xabari kuzatuvchilarning gumonini qo'zg'adi. Xitoy tajovuzchilarining Sharq Turkiston xalqi ustidan bo'libmi Sharq Turkistonning janubidagi umumyuzlik Uyg'urlar to'plashib o'ltiraqlashgan rayonlarda elib berayotgan chekdan oshgan besim siyosati va buning natijasida maydonga kelgan xalqning qarshilik harakatlarining axborotlarida deyilayotgandan necha hassa ig'ir ekanligi yana bir qatim tajovuzchilarning o'z tilidan oshkora bo'ldi. 2017-yil 1-oyning 26-kuni Xitoy doiralarining Sharq Turkistonga qarashli Qashqar viloyatidagi partiya va ma'muriy mahkama organi 2017-yildagi 1-nomerli qarorini tarqatdi. Bu qarorda tilga ilingan mazmunlar Xitoy doiralari yillardan beri har qaysi axborot o'rinlarida deb kelayotgan fuqarolar ustidagi haqsiz emgak va hasharlarni umumyuzlik tugatganligiga aloqador da'volarining yolg'on ekanligini, shunaqli yana Sharq Turkistondagi ziddiyat va qarshiliklarning eng keskin holatda ekanligini yana bir qatim oshkorlab berdi. Bu qaror har qanday shakldagi haqsiz hashar emgaklarining butunlay amaldan qoldirilganligini bildirgan bo'lib, 7 turni o'z ichiga olgan. Qarmoqqa dehqonlar manfaatiga elinganda ko'ringan bu qaror kuzatuvchilarning diqqatini tortdi. Xitoy doiralari bu qarorning atalmış ijtimoiy muqimlik va abadiy amallik bosh nishonini amillashtirishning jiddiy ehtiyoji ekanligini, Xi Jinping va Qin Guangguo boshchiligidagi o'rinlashtirishlarni joyida amillashtirishdagi konkret tadbir, Xinjiangni idora qilish sistemasi va idora qilish iqtidorini zamonaviylashtirishning muqarrar yo'li, kadrlar stilini tuzashdagi ochqishliq tadbiri ekanligini bildirgan. Bu qaror e'lon qilingandan keyin kuzatuvchilar buningga gumon bilan qaraydiganligini, Xitoy doiralarining buningdek qarorlarni talay qitim e'lon qilgan bo'lsa-mu, hech birining amaliy ijro qilinmaganligini, bu qarorning o'xshashli kishilarning ko'zini bo'yash uchun chiqarilganligi, shunga ijro qilinish mumkinchiligining yo'q ekanligini,
agarda bor deyilgandimi, Xitoy buning o'rniga boshqa bir ism bilan xalqni bostirishga davom qildiganligini bildirishmoqda. Ikki Uyg'ur Xitoyga qaytarilishdan to'sib qilindi. 30 yanvar dushanba kuni kecha Xitoyga qaytarilish uchun Istanbul Atatürk aerodromiga keltirilgan ikki Uyg'ur yosh Sharq Turkiston jamiyat mas'ullarining kuch chiqarishi bilan qutqizib olindi. 30 yanvar dushanba kuni kecha soat 12 atroflarida ijtimoiy uchur vositalarida bir Uyg'ur ayolning jiddiy ovozli murojaatnomasi tarqalgan bo'lib, Turkiyada yashayotgan Sharq Turkistonliklarni intayin jiddiylashtirdi. Bu murojaatnomani chiqargan Uyg'ur ayol 4-5 kun ilgari inisining saqchilar tarafidan tutilib Zaytinburnu saqchixonasiga elib ketilganligi, bugun dushanba kechda inisi bilan birlikda yana bir Uyg'urni Xitoyga qaytarish uchun Istanbul Atatürk aerodromiga keltirilganligi, imkoniyatida bor bo'lgan qarindoshlarning yordamda bo'lishini talab qilgan. Bu murojaatnoma ijtimoiy uchur vositalardagi har qaysi to'plarda kengni tarqalgandan keyin Turkiyadagi har qaysi Sharq Turkiston jamiyat mas'ullari buningga jiddiy qarab, kechini demay buning uchun harakatga o'tgan. İstanbul'daki Sharq Turkiston Ma'rif va hamkorlik jamiyati raisi Hidoyatullo O'g'izxon, Dunyo Uyg'ur qurultiyi muavin raisi, Qaysaridagi Sharq Turkiston madaniyat va hamkorlik jamiyati raisi Seyit Tumturk qatorliq mas'ullar Turkiya Ichki ishlar ministrligi va ko'chmanlar idorasidagi munosabatlik rahbarlari bilan jiddiy turda aloqa qilib, buning oldini olish yo'lida barliq imkoniyatlarni sarf qilgan. Natijada Xitoyga qaytarib o'tish uchun aeroplanga elib chiqilgan bu ikki Uyg'ur saqchilar tomonidan aeroplandan tushirilib, Zaytinburnu saqchixonaga elib kelingan va bularni Xitoyga qaytarish amaldan qoldirilgan. Egallanishicha bu ikki Uyg'urning iqomat yo'qligi sababidan tutqun qilinganligi ilgari surilgan bo'lsa-mu, amaliyotda saqchilar tomonidan echilishi shaklini pechatlangan bir oshxonani ruxsatsiz echib, pechatni buzganligi sababidan tutqun qilinganligi bildirilgan edi. Ahvol aniqlangandan keyin bu ikki Uyg'urning qo'yib berilganligi bildirildi. Xitoy vatanimizda saxta namoyish uyushtirdi. Xitoy doiralari namoyishdan so'z etish mumkin bo'lmagan vatanimizda yerlik yollanma xodimlarini va bir bo'lik Uyg'ur fuqarolarini majburiy tashkillab, Xitoy tajovuzchilarini qo'llash namoyishi uyushtirdi. Yaqinda ijtimoiy aloqa vositalarida 38 sekundlik bir qisqa sin ko'rinish tarqalgan bo'lib, buningda Xitoy doiralari Sharq Turkistonning janubidagi ma'lum yezida atalmish amonlik saqlag'uvchi yerlik yollanma xodimlarini va bir bo'lik Uyg'ur fuqarolarini majburiy tashkillab, Xitoy tajovuzchilarini qo'llash namoyishi uyushtirgan. Bu sin ko'rinishidan ma'lum bo'lishicha, atalmish qo'llash namoyishiga er va ayol bo'lib 150 atrofida Uyg'ur qatnashtirilgan. 4 rat bo'lib tizilib shuar to'g'layotgan bu kishilarga Xitoy bayrog'i tutqizilgan bo'lib, eng boshda dilo yuz bermagan kanit tashviqotchilaridan bo'laydi degan Uyg'urcha va Xitoycha xat yozilgan lozungi ko'targan Uyg'ur yollanma xodimlari shuar to'lab mangan. Bu faoliyatga qatnashtirilgan kishilarning chiroyidagi g'amkinlik, ruhsizlik va elib berilayotgan tartiblardan ularning majburiy qatnashtirilganligi ma'lum. Shu arada faqat dilo yuz bermagan kanit barpo qilaydi. Jungo Kommunist partiyasi yoshsin, Millatlar ittifoqligi yoshsin degan atalmish madaniyat inqilobidagi iboralar qo'llanilgan. Xitoyning Sharq Turkistonda elib berayotgan har xil diniy va siyosiy besimlari milliy kimlikni yo'q qilish uchun yurgizayotgan chekdan oshgan assimilyatsiya siyosati Sharq Turkistondagi Uyg'urlarni insoniy qadr-qimmat va aqalli bir millat sifatida yashash huquqlaridan mahrum qilib, Sharq Turkistondagi qarshilik va millatlar o'rtasidagi dushmanlikni eng yuqori chekka elib kelgan. Kuzatuvchilar Xitoy doiralarining Sharq Turkistonda yurgizayotgan qirg'inchilik xarakteridagi tajovuziga va kishilik huquq dafsandichiliklariga qarshi elib berilayotgan Uyg'urlarning noroziligi va har xil shakldagi o'ch ilish xarakterlik hujumlarini xalqaro jamiyatdan yoshirish, Sharq Turkistondagi Uyg'urlarning o'chmanligi va noroziliklarini pardozlab ko'rsatish uchun mushundaq atalmish sun'iy faoliyatlarni elib berayotganligini bildirishmoqda. Reyna hujumi to'g'risida ilgirlashlar davom qilmoqda. Yangi yil kechasi Reyna klubida 39 kishining o'lishini keltirib chiqargan hujumga munosabatli tekshirishlar kun sari yangi dalillarni o'ttirg'a chiqarmoqda. Yangi yil kechasi Reynada 39 kishining o'lishini keltirib chiqargan hujumga munosabatli tekshirishlar jarayonida tutilgan Marhaba Abdulloyeva, Hikmatullo Zakirov, Kamil Ahmad, İlyas Mamasharipov, Firuza Qasim, Yasin Mahmad, Rozi Eli, Ömer Faruk, Nurmuhammad Mehmet, Devlet Mehmet Eli, Ali Memtimin, Abduveli Yasin, Abdumahmad Aziz, Abdukerim Mehmet Abdullah qatorliq 14 gumondor adliyalik tekshirishlardan keyin qurolliq terror guruhlariga a'zo bo'lish va davlatning asosiy qonunini amaldan qoldirishga tashabbus qilish qatorliq jinoyat bilan qo'lga elishni talab qilib mahkamaga elib kelingan.
Mahkama gumondorlar orasidagi İlyas Masharipov to'g'risida 39 qitim qasddan odam o'ldirish jinoyatiga yordamda bo'lgan, davlatning asosiy qonunini amaldan qoldirishga tashabbus qilgan, qurolli terror guruhlariga a'zo bo'lgan degan jinoyat bilan qo'lga ilishini tasdiqlagan. Uning ayoli Marhaba Abduloyeva bilan qolgan 7 gumondor davlatning asosiy qonunini amaldan qoldirishga tashabbus qilish, qurolli terrorlik guruhlariga a'zo bo'lgan degan jinoyat bilan qo'lga ilinishi tasdiqlangan. Qolgan 5 gumondor salomatlik tekshirishidan keyin qo'yib berilgan. İstanbul Cumhuriyet Baş Adliyasi terrorlik va aloqador guruhlarning jinoyatlarini tekshirish ishxonasi tarafidan sulh tutib turish o'rniga avatilgan qo'lga ilishni talab qilish dokumentida deyilishicha, gumondor İlyas Masharipovning maxfiy ismi Xo'ja aka bo'lib, Daesh amirining yordamchisi ekanligi. Uningdan boshqa yana İlyas Masharipovning Reyna hujumchisi Abduqodir Masharipov bilan terrorlik hujumidan 20 kun burun oilalar bilan birlikda shu uyda qolganligi va Reyna voqeasini planlaganligi bildirilgan. Uyda elib berilgan tekshirishlarda hujumga munosabatlik Abduqodir Masharipovning maxfiy ovoz xotirasi, uningdan boshqa bir iPadning qo'lga tushirilganligi tilga olingan. İlyas Masharipovning ayoli Marhaba Abduloyevaning bu terrorlik hujumidan xabardor ekanligi ma'lum. Marhabaning bildirishicha, Reyna hujumchisi Abduqodir Masharipovning hujum kechasi soat 1:30 atrofida ayoliga bu yerda qolsang sana ziyon yetishi mumkin degan. Hamda Hikmatullah Zakirovning hujumni planlash va hujumning amalga oshirilishida aktiv rol o'ynagan qochqin terrorchi Baro laqamli Osman Sadirov bilan o'zaro aloqada bo'lganligi oshkorlangan. Terrorchini saqlagan Davlat Mehmet Alining bildirishicha, uyda elib berilgan tekshirishda hujum jarayonida qo'li yaralangan Abduqodir Masharipovning qon izlari bor bir tamaki qipi topilgan. Bu gumondormo Reyna hujumidan keyin Zaytunburniga kelgan terrorchi Abduqodir Masharipovga yordam qilgan, taksi pulisini bergan degan jinoyat bilan qo'lga olingan. Reyna hujumiga munosabatli deb tutilgan bu 14 gumondordan 9i qo'lga olinib, 5i salomatlik tekshirishdan keyin qo'yib berilgan. O'rta Osiyoliklar andisha ichida. Al Jazeera to'rining 2 fevral kunidagi sahifasida Sharq Turkiston vaqfining bosh kotibi Ömer Qul bilan o'tkazilgan suhbat xotirasi berilgan bo'lib, u suhbatda Sharq Turkistonlik Uyg'urlarni asos qilgan Turkiyadagi O'rta Osiyolik minglarcha kishilarning Daeshga bog'lanayotganligidan to'limi bearam bo'lganligini so'zlab o'tdi. Al Jazeera to'rining 2 fevral kunidagi sahifasida Sharq Turkiston vaqfining bosh kotibi Ömer Qul bilan o'tkazilgan suhbat xotirasi berilgan bo'lib, bu suhbatda Ömer Qul apandim yangi yil kechisidagi Reyna hujumi yuz bergandan keyin kishilarning diqqati O'rta Osiyolikdan bo'lgan Daeshchilarga buralganligini, Sharq Turkistonlik Uyg'urlarni asos qilgan Turkiyadagi O'rta Osiyolik minglarcha kishilarning Daeshga bog'lanayotganligidan to'limi bearam bo'lganligini so'zlab o'tgan. Reynadagi qonliq hujumning bosh ishtirokchisi Abduqodir Masharipovning dastlabda Uyg'ur deb tilga ilinganligi, orqadan uning o'zbek bo'lib o'tirga chiqqanligi, natijada u tutilg'ichi bo'lgan orliqda Turkiyaning har qaysi o'lkalarida yashaydigan O'rta Osiyolik deb tutilganlarning qo'pol muomalaga uchraganligini tilga ilish bilan birga, har qanday millatning ichidan yomon niyatli kishilar, qotillar, terrorchilar chiqadiganligini, ammo bu hujum O'rta Osiyoliklarni bo'libmi Turkiyaga panohlik izlab kelgan Sharq Turkistonlik Uyg'urlarni bearam qilgan omillarning va andishalarning maydonga chiqishiga sabab bo'lganligini bildirgan. Bu terrorlik hujumi natijasining Xitoyning kutgan yeridan chiqqanligini tilga ilib o'tgan Ömer Qul, Uyg'urlarga munosabatlik har bir masalada bu omillarning nazardan saqit qilinmaganligini deyish bilan birga, Xitoy doiralari Xinjiang Uyg'ur avtonom rayon deb ataydigan, aslida Sharq Turkiston nomi bilan tunilgan bu zamindagi musulmon Uyg'urlarning Xitoy tajovuzchilarining besimi va zulmi ostida qolganligini, uzun yillardan beri diniy va milliy kimligi sababidan duch kelayotgan assimilyatsiya va besim sababidan nurg'unlagan kishilar qechib kelganligini, turk xalqi buni his qilib yetkichi orliqda Xitoy Uyg'urlar ustidan jiddiy istixborot faoliyatlarini elib borganligi hamda uzun yillardan beri Turkiyada faoliyat elib berayotgan ba'zi Uyg'urlarni talab qilganligini, yangi yil kechisidagi voqea munosabati bilan xalqning kallasiga Xitoy talab qilgandek savollarni paydo qildigan ahvollarning yuz berganligini, ishning Xitoyning kutgan yerdan chiqqanligini bildirgan. Ömer Qul apandim Al Jazeerada elib berilgan bu suhbatda yana munolarni bildirgan. Suriya va Iroqdagi Al-Qoida hamda Daeshda O'rta Osiyolik jangchilarning borligi uzun yillardan beri o'tirg'i chiqmaganligini, ammo Xitoy istixborotining yoshlarni qonunsiz yo'llar bilan bu rayonlarga kelishini kapolatga ega qilganligini, Beijing doiralarining nihoyatda xatarlik bir o'yin o'ynayotganligiga diqqat qilish kerakligini o'tirg'i qo'ygan.
hamda Xitoy istixbarotining Uyg'ur yoshlarini Daesh va Al-Qoidaga o'xshash tashkilotlarga qaytilishda bir qo'lliq planlaganligini. Buningdagi birinchi maqsadning Sharq Turkistondagi qarishlashtirichlarni bu tuproqdan yiroqlashtirish bo'lsa, ikkinchi maqsad Uyg'urlarning terrorchi ekanligini dunyoga jakarlab qo'llashga erishish. Hamda elib berayotgan qirg'inchiliklarni terrorlikqa qarshi turish bahonasida qonunlashtirish ekanligini. Demak, Suriya va Iroqda O'rta Osiyoliklarning bo'lib qolishi hargizmi tasodifiylik bo'lmasdan, faqat Xitoyning o'yinlaridan iborat ekanligini so'zlab o'tgan. Ömerqul apandim oxirida so'zni mundaq oxirlashtirgan. 1979-yilda Afg'onistondan kelgan qirg'izlar Turkiyaning Vanga o'rinlashtirildi. Bulg'aristondan kelganlar uchunmi yo'l yo'riq va planlar elib berildi. Buningdek ishlar Turkiya tarixida xeyli salmoqni egallaydi. Demak, Turkiyaga panohlik izlab kelganlarga o'rin, yer berilsa va ega bo'linsa, u holda Turkiyaning taraqqiyoti uchun bu cho'ng bir kuch bo'lib hisoblandi. Ammo panohlik izlab kelganlar boshpanohsiz ega bo'linmay tashlab etilsa, ishning oqibatining nega bordiganligini o'ylash kerak. Bugungi kunlikda Turkiyaga kelganlarning ko'p sondagilari bu yerdagi qarindoshlari va tuqqanlarning yendi panohlanmoqda. Ammo bu yerda hech qanday ega chaqisi bo'lmaganlarning har xil yomon yo'ldagi kishilarning qo'liga tushib ketish ehtimolligi har zaman mavjud. Bu mayli Suriyaliklar uchun bo'lsin yoki boshqa chet elliklar uchun bo'lsin intayin muhim ishdir. Shunga bexatarligimizga tahdid bo'lgan har qanday voqealarning oldini olish uchun tekshirishlarning elib berilishi cho'qimdir. Dünya Uyghur Qurultiyi hay'ati Istanbulda ziyorati bo'ldi. Dünya Uyghur Qurultiyining muavin raisi Ümit Hamid boshchiligidagi 8 kishilik hay'at Turkiya Istanbulda ziyorati bo'lib, muhim uchrashuvlarda bo'ldi. Dünya Uyghur Qurultiyining muavin raisi Ümit Hamid apandi boshchiligidagi 8 kishilik bir hay'at 2017-yil 2 fevral Turkiya Istanbulda ziyorati bo'ldi. Bu jarayonda Istanbul valiliği, Millatchi Harakat Partiyasi Istanbul sho'basi, Adalet ve Taraqqiyot Partiyasi Istanbul sho'basi qatorliq o'rinlarni ziyorat qilib, muhim rahbarlar bilan uchrashdi hamda Uyg'urlar va ularning hozirgi vaziyat to'g'risida suhbat olib bordi. Bu hay'atga Istanbuldagi Sharq Turkiston vaqfining muavin raisi Xayrullo apandi, bosh kotib doktor Ömerqul, Sharq Turkiston ma'rif va hamkorlik jamiyatining bosh kotibi Abdulahad Abdurahmon apandi qatorliqlarmi birlikda hamroh bo'ldi. Ümit Hamid boshchiligidagi bu hay'at oldi bilan Millatchi Harakat Partiyasi Istanbul sho'basi ziyorati bo'lib, Millatchi Harakat Partiyasi Istanbul sho'basining muavin raisi Salahiddin Ko'ch Arslan va bosh kotibi Murat Kotra apandilarning qizg'in kutib olishiga erishdi. Bu ko'rishda Uyg'urlar bilan turklarning tarixiy munosabatlari, shundaqla Uyg'urlarning navbatda duch kelayotgan masalalar to'g'risida tafsiliy suhbat olib berildi. Orqadan yana Adalet va Taraqqiyot Partiyasining Istanbul sho'basiga ziyoratga kelib, Adalet va Taraqqiyot Partiyasining Istanbul sho'ba raisi doktor Selim Damirji apandi bilan ko'rishdi va qizg'in qarshi olindi. Suhbat jarayonida Ümit Hamid apandi, doktor Ömerqul, Abdulahad Abdurahmon va Xayrullo apandigil apandilar bu haqda bir-birlab tafsiliy ma'lumot berdi hamda Uyg'urlarning vatandoshlikka o'tish, iqomat elish, xizmat tepish, farzandlarini maktabga o'tkazish, oila turmushini qamdash, uy ijara elish jihatlarida ig'ir qiyinchilikka uchrayotganligini va bu masalalarni hal qilishda yordam qilishini talab qildi. Hay'at yana Istanbul valiliqini ziyorat qilib, Istanbul muavin valisi Jamoliddin Özdemir apandi bilan uchrashdi hamda samimiy suhbat olib bordi. Muavin vali Jamoliddin Özdemir apandi Uyg'urlarning dardini tushunganligini, ularning dard alamlarini o'zlarining dard alamlari deb his qilganligini, Uyg'urlarning yendi bo'lishga tirishganligini bildirdi. Ümit Hamid apandi boshchiligidagi hay'at yana Sharq Turkiston ma'rif va hamkorlik jamiyatida ziyorati bo'ldi. Jamiyatning bosh kotibi Abdulahad Abdurahmon va jamiyat muavin raisi Musajon Ar qatorliqlar qizg'in kutib oldi. Hay'at yana Sutuq Bug'raxon kitobxonasi ziyorati bo'lish jarayonida Istanbuldagi Uyg'urlar to'g'risida muzokaralar elib berildi. Ümit Hamid apandi bu qatimqi elib berilgan ziyoratlarning Turkiyadagi Uyg'urlarning ahvolidan hal so'rash, Turkiya rahbarlarining Uyg'urlarga qarata pozitsiyasini bilish, shundaqla ularga Uyg'ur masalasini anglatish va Dünya Uyg'ur Qurultiyining salamini yetkazish hamda turklar bilan Uyg'urlarning munosabatlarini chingitishni maqsad qilganligini bildirdi. Amerika-Xitoy munosabatlari urush ehtimolligi ichida. Yangi Shafaq to'rining 29-yanvar kundagi Mustaqillik gazetidan naql elib bergan xabarida Xitoy-Amerika munosabatlari portlash oldidagi bomba holatida ekanligi tilga olindi. Yangi Shafaq to'rining 29-yanvar kundagi Mustaqillik gazetidan naql elib bergan xabarida Xitoy qurolli kuchlari bosh qo'mondonlik markaziga qarashli xalqaro qo'g'dinishga safarbarlik qilish qismining ismi tilga ilinmagan bir mas'uli tomonidan yozilgan bir yozma Xitoy armiyasi internet sahifasida e'lon qilingan.
Bu mas'ul Amerikaga Osiyo strategiyasini yangidan tangponglashtirish chaqiriqida bo'lgan bo'lib, yozmada Amerikaning sharqiy va janubiy Xitoy dengizidagi harbiy taraqqiyoti va Janubiy Koreyadagi boshqarilgan bombadan mudofaani sistemalarining portlash oldidagi bomba holatida ekanligi tilga olingan. Amerika prezidenti Donald Trump boshchiligidagi yangi rahbarlik davomli turda Xitoyga qarshi nihoyat qo'pol tanqidlarni qo'llanib keldi. Undan boshqa Trump mo Xitoyni pay chekini monopol qilib olg'uchi deb nomlab tanqidlagan. Hammadan muhim bo'lgani Trump Tayvan prezidenti Tsai Ing-wen bilan yaqin munosabatga qadam elib, Amerikaning uzun yillardan beri diqqat bilan ko'zib kelayotgan bir Xitoy siyosatini ta'virtib etgan. Chunki Xitoy Tayvanni o'z zaminining bir parchasi deb qaraydi. Shu sababdan Trumpning bu hayvasi Xitoyga nisbatan dushmanlarcha muomala deb tunilgan. Xitoyning urush tayyorliklariga munosabatdagi harakatlarda ko'nsiri zo'rayotganligiga aloqador fikrlar xili salmoqni egallaydigan bo'lib, o'tgan hafta o'ttirg'i chiqqanligi isbotlangan xabarlarda Xitoy doiralarining sharq-shimoldagi chegara Xeylunjang o'lkasiga qit'alar aro uzun musofalik boshqariladigan bomba o'rinlashtirganligi ilgari surilgan. Bu boshqariladigan bombaning bevosita Amerikagacha yetib boralaydiganligi tilga olingan. Xitoy bilan 10 yil ichida urushimiz. Trumpning vazifaga o'ltirishi bilan birlikda Amerika va Xitoy orasidagi jiddiy vaziyat kuchayishga boshladi. Trumpning bosh strategiyachisi Steve Bannonning 5-10 yil ichida Amerikaning Xitoy bilan urush ichida bo'lganligidan qilchilik shubham yo'q ifodasini ishlatganligi o'tirg'a chiqdi. Trumpning vazifaga o'ltirish bilan birlikda Amerika va Xitoy orasidagi jiddiy vaziyat kuchayishga boshladi. Trumpning bosh strategiyachisi Steve Bannon hech shubhasiz Xitoy bilan urushimiz dedi. Amerika prezidenti Donald Trumpning bosh strategiyachisi Steve Bannonning 9 oy ilgariki radio programmasida 5-10 yil ichida Amerikaning Xitoy bilan urush ichida bo'lganligidan qilchilik shubham yo'q ifodasini ishlatganligi o'tirg'a chiqdi. NTVning xabariga ko'ra, Trumpning bosh strategiyachisi Bannon Janubiy Xitoy dengizidagi sun'iy orollar sababi bilan jiddiychilikning kunsiri kuchayotganligini aytdi. O'tgan kunlarda Xitoyning yuqori darajali bir mas'ulimi Trump idorasidagi Amerika bilan urush qilishning faqatli bir shuar emas, balki amaliy bir reallik holiga kelganligini e'lon qilgan edi. Amerikaning yangi davlat mudofaa ministri James Mattis mo Amerikaning Janubiy Koreyani qo'g'dash uchun yangi avlod boshqariladigan bombadan mudofaani sistemasini ishga kirishtirganligini e'lon qilgan va Xitoy doiralari bu ahvolga noroziligini bildirgan edi. Amerika mudofaa ministri James Mattis tunji davlat sirti ziyoratini Janubiy Koreya va Yaponiyaga elib bordi. Kanadadagi bir masjid hujumga uchradi. 1-oyning 29-kuni kechda Kanadaning Quebec shahridagi Islom madaniyat markazidagi cho'ng masjid noma'lum 3 nafar niqobliq terrorchining qurolliq hujumiga uchragan. Hujumda 6 kishining hayotidan ayrilganligi, 8 kishining og'ir yaralanganligi bildirildi. Amerikaning yangi navbatlik prezidenti Donald Trump 7 musulmon davlatidagi ko'chmanlarni Amerikaga kirgizmaslik haqidagi buyruqqa imzo qo'ygandan keyin Kanada bosh ministri Justin axborot vositalarida Kanadaning musulmon ko'chmanlarni qarshi olganligini bildirib bayonot e'lon qilgan. Bu bayonot e'lon qilinib 1-oyning 29-kuni kechda Kanadaning Quebec shahridagi Islom madaniyat markazidagi cho'ng masjid noma'lum 3 nafar niqobliq terrorchining qurolliq hujumiga uchragan. Hujum yuz berganda masjidda taxminan 40 atrofidagi kishi xubdan namozi o'qiyotgan bo'lib, 6 kishining hayotidan ayrilganligi, 8 kishining og'ir yaralanganligi bildirilgan. Voqea yuz bergandan keyin Kanada bosh ministri bayonot e'lon qilib, ibodat o'rni bo'lgan masjiddagi musulmonlarga qaratilgan bu terrorlik hujumini qattiq ayiblaydiganligini bildirgan. Quebec shaharlik soqchixonaning bildirishicha, voqeani sodir qilgan deb gumonlanilgan 2 kishi shu kuni tutilgan. Xitoy milliarder qo'lga olindi. Asli Xitoylik bo'lgan Kanada fuqarosi milliarder Xiao Jianhua 30 yanvar kuni Xitoy soqchilari tomonidan Hong Kongdagi mehmonxonada tutqun qilinib, Xitoyga elib ketilganligi haqida xabarlar tarqaldi. Rossiya Interfax agentligining 1-fevral kunidagi xabarida Xitoy raisi Xi Jinping oilasi bilan munosabatli ekanligi ilgari surilayotgan asli Xitoylik bo'lgan Kanada fuqarosi milliarder Xiao Jianhua 30 yanvar kuni Xitoy soqchilari tomonidan Hong Kongdagi mehmonxonada tutqun qilinib, Xitoyga elib ketilganligi to'g'risida ma'lumot berildi. Xiao Jianhua Xitoyga elib kelingandan keyin jiddiy so'roq qilinib, poraxo'rlik bilan ayblanib qo'lga olinganligi, so'roqning hali ham davomlashayotganligi, aloqador korxonachilar tomonidan hech qanday qarshilik alomatlarining bayqalmaganligi bildirilgan.
Xitoyda tug'ilib o'sgan, keyin Kanadaga berib Kanada fuqaroligiga o'tgan va 6 milliard dollarning egasi bo'lgan Xiao Jianhua 30 yanvar dushanba kuni diplomat pasporti bilan 2 qo'g'dug'ichisini elib Hong Kongga kelgan. Hamda Forsa Sons mehmonxonasiga tushgan. Shundan keyin uningdan hech qanday xabar bo'lmagan edi. 31 yanvar seshanba kuni uning ilkidagi Tomorrow Group shirkatining internet sahifasi taqalganligi bildirilgan. Bashar Asadning o'lganligi o'tirg'i chiqdi. Suriyadagi minglarcha begunoh jonga zamin bo'lgan Bashar Asadning o'lganligiga doir o'xshash bo'lmagan xabarlar tarqalayotgan bo'lsa-mu, ko'plagan axborotlar uning yaqindan beri hushsiz holatda ekanligini va o'lganligini bildirmoqda. Yangi aktivasining 31 yanvar kunidagi xabarda ma'lum bo'lishicha, Suriyadagi minglarcha begunoh jonga zamin bo'lgan Bashar Asadning o'lganligiga doir xabar o'tirg'i chiqdi. Bu haqda axborot vositalarida o'xshash bo'lmagan xabarlar tarqalayotgan bo'lib, ko'plagan axborotlar uning yaqindan beri hushsiz holatda ekanligini va o'lganligini bildirgan. Ammo Bashar doirlari bu xabarning yolg'on ekanligini degan bo'lsa-mu, biroq uning hayot ekanligiga doir amaliy bir isbot ko'rsatilmagan. Taxminan 10 kun ilgari ko'z og'riqi bilan doktorxonaga elib kelingan Bashar Asadning cho'ng mingi ishqi bilan hushsiz holatda ekanligi ilgari surilgan edi. Undan boshqa Al Jazeera muxbiri Faysal Qosim va Basharni qo'llaydigan Liviya gazeti qatorliq axborot o'rinlarimi Basharning palach holda ekanligini, badanining 70%ning qardan chiqqanligini bildirishgan. Yana bir tarafdan Fransiya gazetimi Asadning o'z qo'g'duvchisi tarafidan o'ldirilganligini o'tirg'a qo'ygan. Arqa-arqadan o'tirg'a chiqayotgan bu xabarlarni Suriya doirlari yolg'onga chiqarib e'tirof qilmagan bo'lsa-mu, ammo uning hayot ekanligiga munosabatli hech qanday konkret isbot ko'rsatilmagan. Uning ustiga har qanday bir ahvol yuz bersa, darhol televizorlarda naq maydonga chiqib, bayonot e'lon qildigan Basharning hozirgidek mushundaq xalqliq ahvolda hech bir sadosining chiqmasligi bu ehtimollikni kuchlantirmoqda. Asadning o'limiga doir xabarlarning ko'payishiga ergashib, Rus askarlarining bu jarayonda butun binolarning oldida jiddiy bexatarlik holatga o'tishlari, shundaqla Asadning har qanday bir kishi bilan ko'rishtirilmaydiganligimi uning o'limining rostligini kuchlantiradigan bir ahvol ekanligi bildirilmoqda. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bu haftalik Istiqlol xabarlari programmamiz mush yerda oxirlashdi. Kelar qatimqi programmamizni ko'rishgacha sizlarni Janobiy Alloh topshiramiz. Shunaqla programma oxirida ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.